ikki yallama bo'ladi. Aylantirib giyaverasizlar, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kayfiyatlaringiz zo'rmi? Ko'pdan beri YouTube platformasındagi kanalimizga video qo'yilmaydirdik. Endi xudo xolasa sizlarga yangiliklarimiz bor. O'zi bu yangiliklarimiz erok keladi. Xudo xolasa sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Yangiliklar nodidon bo'lsangizlar, setka oyoq kiyimlarimizni aka qo'ydik. Har xil modellardan, har xil razmerlardan velvet variantlarimiz bor. Velvet oyoq kiyimlarimiz, bulardan aka qo'ydik. Keyin sizlar uchun bez rukavkalarni aka qo'ydik, hurmatli obunachilar. Bez rukavkalarimizda har xil ranglar bor, har xil modellaridan bor. Bo'lib ham bular ikki yallama bo'ladi. Aylantirib giyaverasizlar, xudo xolasa. Bu yan tarafda velikan razmerlarimiz bor, bu yan tarafda esa obishni razmerlarimiz bor. Obishni razmerlarimiz 85 dan bo'ladi. Velikanlarimiz esa 110 ming so'mdan bo'ladi. Her doimgidek bizlarda arzon bo'ladi. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, keyin ko'rsatib o'tamiz. Bularni отдельный obzor qilamiz. Xudo xolasa, bu videomizdan bir like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sizlar hozir ko'rsatsak narsamiz esa setka oyoq kiyimlarimiz bo'ladi. Bularni bizlarda hozir 98liklarni ko'rsatib o'taman. Keyingi videolarda 55liklarni ko'rsatib o'taman, xudo xolasa. Asosda boshimiz 98liklarimiz ham narxi sifatga nisbatan arzon bo'ladi. Bilasizlar, bu iloji boricha sizlarga sifatli narsani berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, ina ham 98 ming so'mdan. Turishini qarasa, sifat haqiqiy. Skechers. Keyin mini modellarimiz bor. Yengilgina bo'ladi. Oyog'ingizda borliqi bilinmaydi. Bularni bizlarda bir 4-5 xil rasvetkasi bor. Xohlasangizlar seri, xohlasangizlar qora, xohlasangizlar siniy. Xohlasangizlar bu mana yerda yana молочный svetimiz bor. Bu yerda ham bor молочныйimiz. Shulardan ko'rsangizlar bo'ladi. Молочный rasvetkamiz mana shundan bo'ladi. Bulardan ham razmerlarimiz bor. Mini modellarimizdan bor. 98 ming so'm. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, xudo xolasa, manzilimizni tushuntirib o'tamiz. Keyin qora rasvetkimizdan bor. Podoshlar oq bo'ladi. Mini modellarimizdan bor. Neobishni oyoq kiyimlarni yaxshi ko'radigan og'alarimiz uchundan bor. Razmerlarimiz bor, xudo xolasa. Keyin burada yani en başta görskenimizni siniy sveti. Mesela öyle göy svetini gösterdim bu. Bu siniy svetinden indi. Hurmatli obunachilar, bularning ham razmerlari bor. Yumshoqlik qilgan. Hali sezati bir borliqi bilinmaydi, yengilgina. Setka modellarimiz bor. Mana fasonlarda. Loşga gerekmeydigan oyoq kiyimlarimiz bor. Mesela inash oyoq kiyimlarimizga loşga gerekmeydi. Sababi arkasida beri qattiq bo'ladi. O'tkazam bosib bo'lmaydi buni. Lekin beri yumshoqqina bo'ladi. Oyoqingizni quvvatlanib o'zi girib ketadi oyoqingiz. Keyingi modellarimiz bo'ladi. Bularni ko'rsatib o'tdim. Skechers yana bir modelimiz. Sergina bulaşıptı, e'tibor etmasa bulam yumshoqqina bo'ladi. Setka material. Keyin bularni bizada hozircha 1, 2 xil rasvetkamiz bor. Siniy svetlarimiz. Keyin ben tarafta mini modellarimizdan bor. Sifati zo'r bularning. Keyin bu modellarimizdan bor. Hozirgining bog'li varianti. Keyin yo'q, mana polni setka bo'lsin desangizda, mana polni setka variantlarimiz. Setka variantlarimiz, keyin bu modellarimizdan bor. Keyin
300 basın medallarını Korishnevoy svetlarinden ama. Chiroyli. Yaqqan bo'lsa shu o'zida kommentariyada yozib o'ting. Sizlarning fikrlaringiz bizlarga qiziq. Biza ba'zi vaqtlarda javob berishni qilishimiz mumkin kommentariyangizga, lekin kommentariyingizni обязательно o'qiymiz, hurmatli obunachilar. Keyin Naminning modellarimizdan ham bor. Bu yan tarafdan bo'lsak, bu yan tarafdan ham har xil modellarimiz bor. Chiroyli svetlarda. Yana bir modelimiz Zegnadan bo'ladi. Zegna brendinde. Bunlar ham 98 ming so'm. Yana 300 basım var. Bunlara loşu gerekmedi. 300 katta oladi. Buni 300 bas kiyib bilmaysiz. Lekin oyoqingizni artib bilmaysiz. Sababi bular yumshoqqina bo'ladi. Keyin dalsa. Bu svetlarimizdan ham bor. Mana polni qarab bo'lsin desangizda, ustam qara, podosh ham qara, 300 bosilmaydi. 300 katta variantimiz. Shu variantimizni podosh oq variantimiz bor. Razmerlarimiz bor bularda. Bularni ko'rsatdim. Keyin mini modellarimiz bor. Yozda giyib yurmaydiganlar bular ham yumshoqroq bo'ladi. Shundan keyin hurmatli obunachilar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, bizlar podpiska bosmasangiz podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlarga arzon sifatli yaxshi tovarlarni ulashishda bizlar davom qildiramiz. Do'konimizni manziliga keladigan bo'lsak, Urganchdan Xanqa yo'lida bo'ladi. Xanqadan Urganchga kirib kelaverishingizda chap tarafingizda 2 dona benzin zapravkalar bo'ladi. Shu zapravkalarni to'g'risida bo'lamiz. Agarda siz Xanqa tarafdan emas, Urganchdan, Xiyodan keladigan bo'lsangiz, Obolgayni ko'pirini o'tib, to'g'ri Xanqaga qarab kelaverasizlar. Kelaverishingizda o'ng tarafingizda Bebimet chiqadi, Amaskul chiqadi yana shu. Amaskulda o'tganingizdan keyin zapravkalar chiqadi. Shu zapravkalarning to'g'risida bo'lamiz. Yana shu ko'pirda o'tganingizdan keyin shu zdaniyaning yonboshidamiz. Hurmatli obunachilar, shu yerga xudo xolsa tovarlarimizdan olib ketaverasizlar.